Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Suriyadan Iroqqa 35 nafar o'zbekistonlik IShID mahbusi ko'chirildi. Rossiya qo'shinlari Odessaga ommaviy hujum uyushtirdi. Ukraina esa shu kunning o'zida Rossiyadagi neft zavodini nishonga oldi. Tehronga signal: Eron atrofida AQSh kemalari va qiruvchilari ko'payib bormoqda. Emomali Rahmon sog'lig'i haqidagi mishmishlar fonida ommaga ko'rinish berdi. Endi esa batafsil. Prostatit, ikkilamchi bepushtlik, tez peshob, tahorat buzilishidan aziyat chekmoqdamisiz? Jinsiy zaiflik yoki yallig'lanish sizni qiynayaptimi? Endi bu muammolarni birinchi haftani o'zidayoq bartaraf etish mumkin. Vulkan erkaklar uchun jinsiy faoliyatni tiklashga, yallig'lanishni yo'qotishga va sog'lig'ingizni yaxshilashga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Mahsulot yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul. Suriyadan Iroqqa 35 nafar o'zbekistonlik IShID mahbusi ko'chirildi. Suriya qamoqxonalarida saqlanayotgan 5000 dan ortiq IShID mahbusi Iroqdagi qamoqxonaga ko'chirildi. Ularning 36 nafari O'zbekiston fuqarolari hisoblanadi. Bu haqda Iroq Adliya vazirligi ma'lumotiga tayanib, jurnalist va Iroq inson huquqlari observatoriyasi asoschisi Mustafo Sadun xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, hozirgacha Suriyadan 5064 nafar mahbus ko'chirilgan. Ularning 3000 dan ortig'i Suriya fuqarolari, 460 nafari esa iroqliklar hisoblanadi. Ko'chirilganlar orasida 36 nafar O'zbekiston, 63 nafar Tojikiston, 42 nafar Qirg'iziston, 25 nafar Afg'oniston va 4 nafar Qozog'iston fuqarosi ham bor. Mahbuslar Iroqdagi bitta qamoqxonada boshqa mahbuslardan alohida saqlanmoqda. Iroq Adliya vazirligi matbuot kotibi Ahmad Laibiyga ko'ra, mahbuslarni ko'chirish va saqlash AQSh boshchiligidagi IShIDga qarshi xalqaro koalitsiya talabi bilan amalga oshirilgan. Iroq mazkur koalitsiya a'zosi hisoblanadi. Mahbuslar Iroq qonunchiligiga muvofiq tergov qilinib sudlanadi. Ularni oziq-ovqat bilan ta'minlash xarajatlarini esa Iroq emas, xalqaro koalitsiya qoplaydi. Bag'dod ayrim davlatlar bilan ularning fuqarolarini vatanga qaytarish masalasida muzokaralar olib bormoqda. Ko'chirilayotgan mahbuslar avval Suriyaning shimoli-sharqida AQSh qo'llab-quvvatlagan kurdlar boshchiligidagi Suriya demokratik kuchlari nazoratida bo'lgan qamoqxonalarda saqlangan. 18 yanvar kuni Suriya hukumati va Suriya demokratik kuchlari o'rtasida imzolangan kelishuvga ko'ra, IShID mahbuslari saqlanadigan qamoqxonalar ustidan nazorat hukumatga o'tmoqda. Shu sababli AQSh bu qamoqxonalardagi 7000 dan ortiq mahbusni Iroqqa ko'chirish jarayonini boshlagan. Qaror mahbuslarning qamoqdan qochish holatlarining oldini olishga qaratilgan. Xususan 20 yanvar kuni Suriyaning Shaddadi qamoqxonasidan taxminan 150 nafar IShID jangarisi qochib ketgan edi. Keyinchalik ularning ko'pchiligi yana qo'lga olingan. Rossiya qo'shinlari Odessaga ommaviy hujum uyushtirdi. Ukraina esa shu kunning o'zida Rossiyadagi neft zavodini nishonga oldi. Rossiya qo'shinlari seshanbaga o'tar kechasi 17 fevral kuni Odessaga uchuvchisiz apparatlar bilan ommaviy hujum qildi. Infratuzilma obyekti va fuqarolik binolari shikastlangani haqida Odessa shahar harbiy ma'muriyati rahbari Sergey Lisak ma'lum qildi. Tumanlardan birida turar joy binosining yuqori qavatida yong'in chiqqan. Boshqa tumanda esa do'kon va avtotexnik xizmat ko'rsatish stansiyasi shikastlangan. 2 nafar jabrlanuvchi borligi ma'lum, deya Telegramda yozdi Lisak. Strana.ua nashri ma'lumotlariga ko'ra, shaharning ayrim qismlarida elektr va suv ta'minotida uzilishlar kuzatilmoqda. Suspelniy telekanali ham Dnipro shahrida va Sumy viloyatidagi Axterka shahrida portlashlar bo'lgani haqida xabar bergan. Shu kuni Ukraina armiyasi ham dronlar yordamida Rossiya hududlariga hujum uyushtirgan. Rossiya Mudofaa vazirligi 16 fevral kuni soat 20:00 dan 00:00 gacha bo'lgan vaqt ichida Rossiya hududlari ustida 76 ta Ukraina droni yo'q qilinganini bildirdi. Krasnodar o'lkasining Severskiy tumanida uchuvchisiz uchish apparati parchalari qulashi oqibatida 2 kishi jabrlangan. 4 ta xususiy uy shikastlangan. Ulardan 2 tasida yong'in boshlanganini mahalliy tezkor shtab xabar qildi. Ukrainskiy Pravda nashri mahalliy aholiga tayanib yozishicha, Ukraina qurolli kuchlarining dronlari Iliskiy neftni qayta ishlash zavodini nishonga olgan. Zavod hududida kuchli yong'in chiqqan. 17 fevral kuni tungi paytda Qozon, Nijnikamsk, Ulyansk, Penza, Tambov va Sochi aeroportlari o'z ishini vaqtincha to'xtatgan.
Tehronga signal. Eron atrofida AQSh kemalari va qiruvchilari ko'payib bormoqda. Eron yaqinida AQSh harbiy kemalari va qiruvchi samolyotlarining to'planishi qayd etildi. BBC Verify sun'iy yo'ldosh tasvirlari orqali Yaqin Sharqqa yuborilgan Abraham Lincoln aviatsiya tashuvchi kemasining joylashuvini aniqladi. Abraham Lincoln yanvar oyi oxirida AQSh prezidenti buyrug'i bilan Fors ko'rfazi mintaqasiga joylashtirilgan. Biroq u shu paytgacha sun'iy yo'ldosh tasvirlarda ko'rinmagandi. Chunki u ochiq dengizda, sun'iy yo'ldosh qamrovi cheklangan hududda harakatlangan. Endilikda Yevropaning Sentinel 2 sun'iy yo'ldoshlari tasvirlarda kema Ummon sohillaridan taxminan 240 km uzoqlikda Arab dengizida aniqlangan. U Erondan qariyb 700 km masofada joylashgan. Abraham Lincoln yadroviy quvvatda ishlovchi aviatsiya tashuvchi kema bo'lib, 90 ta samolyot va 5680 nafar ekipajga ega. BBC Verify ma'lumotlariga ko'ra, sun'iy yo'ldosh tasvirlari orqali Yaqin Sharqqa jami 12 ta AQSh harbiy kemasi qayd etilgan. Ular orasida uzoq masofaga raketa zarbalari bera oladigan yana 2 esminets Fors ko'rfazidagi Bahrayn harbiy dengiz bazasida joylashgan. Qirg'oq yaqinidagi janglarga mo'ljallangan 3 ta maxsus kema ham bor. Yana 2 esminets AQShning Suda ko'rfazidagi bazasi yaqinida, yana biri esa Qizil dengizda kuzatilgan. Shuningdek, AQSh Yaqin Sharqqa dunyodagi eng yirik harbiy kema US Gerald R. Fordni ham yuborgan. U 3 hafta ichida mintaqaga yetib kelishi kutilmoqda. So'nggi haftalarda AQShning mintaqadagi harbiy faolligi oshgani kuzatilmoqda. Iordaniyadagi Muvaffaq Salti harbiy bazasida F-15 va YA-18 qiruvchilari soni ko'paygan. Bundan tashqari AQSh va Yevropadan Yaqin Sharqqa yo'naltirilgan yuk tashuvchi va havoda yoqilg'i quyuvchi samolyotlari harakati ham ortgan. Emomali Rahmon sog'lig'i haqidagi mishmishlar fonida ommaga ko'rinish berdi. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmonning sog'lig'i yomonlashgani, hatto komada ekani haqida norasmiy xabarlar tarqaldi. Mishmishlar ortidan prezident 16 fevral kuni Qozog'iston tashqi ishlar vaziri Yermek Kosherbayevni qabul qildi. Mishmishlarga Emomali Rahmonning ommaviy tadbirlarda ko'rinmay qolgani sabab bo'lgan. Qator ommaviy axborot vositalari va Telegram kanallari Tojikiston prezidenti go'yoki xorijda Yevropa davlatlaridan birida davolanayotgani haqida xabarlar tarqatgan. Ayrim versiyalarda mikroinsult yoki mikroinfarkt ehtimoli tilga olingan. Biroq bu ma'lumotlar rasmiy tasdig'ini topmadi. 15 fevral kuni Emomali Rahmon Xitoy raisi Si Zinpinni mamlakat yangi yili bilan tabriklab, ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik yuqori darajada ekanini ta'kidladi. 16 fevral kuni esa u Qozog'iston tashqi ishlar vaziri Yermek Kosherbayev bilan uchrashuv o'tkazdi. Muzokaralarda siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, madaniy, gumanitar va xavfsizlik sohalaridagi ikki tomonlama hamkorlik muhokama qilindi.